Assalomu alaykum, Nurmat Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Vujudingda turgan jon, axir lahzalik mehmon, solar xavf ajal har on, kerilishing ortiqcha, qilma o'yin jo'rtaga, ne bo'lasan ertaga, shayton tushib o'rtaga, kerilishing ortiqcha, ketma eldan yiroqlab, bermas kursini bog'lab, o'zingni katta chog'lab, kerilishing ortiqcha, qutqarmas boyliging ham, yetib kelsa o'shal dam, inson umri misli sham, kerilishing ortiqcha, ko'tarilmasin burning, Nur Muhammad bil o'rning, ishin qil oqil erning, kerilishing ortiqcha, vujudingda turgan jon, axir lahzalik mehmon, solar xavf ajal har on, kerilishing ortiqcha. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.